Assalamu alaikum. Hyundai Avanti avtomobiliga Magical 905 modelini o'rnatgan edik. Hammasini tekshirdik, hammasi ishlayapti. Faqatgina Magical o'rnatganligimiz haqida ozgina gapirib o'tmoqchimiz. Bitta Magical o'zini o'rnatib ham videoga olasizmi deb savol berib qolsa yoki shunaqa fikrga borib qolsa aytmoqchimizki, deyarli inshaalloh barcha turdagi avtomobillarga signalizatsiya sistemasini o'rnatib berishlikka harakat qilamiz. Ya'ni ko'plab insonlar ustalarga ishonmaganligidanmi yoki avtomobiliga qanaqadir ziyon yetkazmaslikni o'ylabmi, ko'pincha inomarka avtomobillariga signalizatsiyalar o'rnatishlikdan xavotir olishadi. Aytmoqchi bo'lganimiz, xudo xolisa xavotir olmanglar. O'zbekiston Toshkentda ham deyarli barcha O'zbekistonni barcha joylarida signalizatsiyani barcha turdagi avtomobillarga qo'ya oladigan ustalar mavjud. Bor, xudo xolisa kelsanglar, barcha turdagi avtomobillarga qo'yib berishga harakat qilamiz. Signalizatsiya albatta qulaylik hisoblanadi. Masofadan turib yopasiz, ochasiz, masofadan turib avtomobilingizni o't oldirasiz, yoki qanaqadir u kim yosh bolalar avtomobilingiz atrofida o'ynab yurishgan bo'lsa, sizga mashinaga kopto tegib ketsa yoki boshqa narsalar tegib ketsa xabar keladi. Xullas, qulaylik taraflari juda ham ko'p. Barchalarga signalizatsiya o'rnattirishlikni tavsiya qilamiz. Hattoki u eng oxirgi rusumdagi avtomobil bo'lgan taqdirda ham ko'p avtomobillarda, ya'ni 90% deyarli 90% avtomobillarda o'zini zavoddan chiqqan pultida zavod qilishlik sistemasi yo'q. O't olmaydi avtomobil. Malibu 2 yoki boshqa avtomobillarga ham qo'shimcha Starline, Pandora, Magical barcha signalizatsiyalarni o'rnatsangiz albatta qulaylik bo'ladi. Bu avtomobilga ham oyna ko'taradigan datchiklar o'rnatilgan. Birinchi knopkani yopadigan knopkani bitta bossak, oynalari bitta ko'tariladi. Nabodo xayol bilan oyna tushirilgan holatda qolib ketgan taqdirda ham oynalarni ko'taradi. To'rtinchi knopkani ushlab tursa, avtomobil masofadan zavod bo'ladi. Zajiganalar yonadi. Zavod bo'lgandan keyin xabar keladi pejerga. Signalizatsiyaga. Mana start degan yozuv chiqdi pastida. Avtomobilni yonidan tutun chiqyapti va 9 minut 45 sekunddan keyin avtomobil o'zi avtomatikki o'chadi. Signalizatsiya mana shunday ishlab chiqarilgan. Nabodo o'zingizlar undan oldin o'chirmoqchi bo'lsangiz, yana 4-chi knopkani ushlab turasizlar. Avtomobil o'chadi. Hop, o'sha eshikni ochadigan knopkasini, ya'ni qulupni ochiq holatini ko'rsatib qo'yilgan, chizib qo'yilgan, o'shani bitta bossangiz, avtomobil eshiklari ochiladi. Hop, bagaj ochadigan knopkani ushlab tursangiz, ovoz chiqqandan keyin qo'yib yuborasizlar, bagaj ochadi masofadan. Magical'ni daftarlarida, kitoblarida tushuncha berilgan bo'ladi, inglizcha bo'ladi. Ko'pincha Magical'ni taxminan 1 kilometrdan 2 kilometrgacha masofadan ishlatsa bo'ladi degan narsa yozilgan bo'ladi. Biz ana shu O'zbekistonda tajribadan kelib chiqib turib aytamizki, o'rtacha hisobda radiatsiya hisobiga, to'lqinlar borligini hisobiga 500-600 metrdan xudo xolisa bemalol oladi. Bu ham juda ham foydali narsa hisoblanadi. Uyingizdan turib yoki boshqa joydan turib masofadan avtomobilingizni ochib yopib zavod qilib va kerakli bo'lgan ishlaydigan funksiyalarni ishlatsangiz bo'ladi. Barchalarga signalizatsiya o'rnatishlikni tavsiya qilamiz. Xo'p, bu Magical hozir 905 modeli hisoblanadi. Magical narxi hozirgi kunda nitrasi bo'ladi, ya'ni sifati o'rtachasi 65-70 dollar atrofida sotiladi. 905 modeli, xo'p, 906-907 deyarli barchasi bilan bir xil funksiyani bajaradi. Originali yaxshisi, sifatlisi 105 dollar bozorlarda sotiladi. Hamma Magical'larga deyarli do'konchilar bir xillari 1 yil kafolat beradi, lekin Magical originallariga 2 yil servisni center kafolat beriladi. Ya'ni o't bo'ti buzilib qolsa,
ishlamay qolsa, o'sha olgan joyingizga murojaat qilsanglar, yoki ta'mirlab berishadi, yoki almashtiradi. Endi birinchi o'rinda ta'mirlashning yo'lini qilishadi. Agar ta'mirdan chiqqan bo'lsa, ta'mirda soz bo'lmasa, almashtirib berishadi o'sha joyni. Faqatgina pejerga garantiya berilmaydi. Chunki pejer qo'ldan tushib ketish ehtimoli bor, yoki suvga kirib ketish ehtimoli bor, yoki yomg'ir yog'ganda yomg'ir tushsa, azgina buzilish ehtimoli bor. Shuning uchun pejerga garantiya yo'q, qolgan joylariga garantiya beriladi. Endi pejerga garantiya deganda ishlaganigacha, ya'ni o'rnatib, nabodi ishlamay qolsa, shu joyida yangi holatida almashtirib berishadi. Barcha do'konchilar deyarli mana shu uslubda ishlashadi. Hyundai Avantaga o'rnatilgan barcha turdagi inamarka, ya'ni o'zimizda ishlab chiqarilmagan avtomobillar bo'lsa ham, bemalol olib kelsanglar, xudo xolisa barcha turdagi avtomobillarga o'rnatishlikka harakat qilamiz, albatta. Xo'p, Hyundai Avantaga o'rtacha hisobda ya'ni o'zimizda ishlab chiqarilmagan avtomobillarda biz ustalar ham ko'proq ishlashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni ismlarni yoddan qayta-qayta qo'ymaganligimiz uchun bilmaymiz. Uni qidirib, tekshirib, kontrolkada, testerda topib ulaymiz. Shuning uchun devolarga, ya'ni o'zimizdagi avtomobillarga nisbatan qimmatroq o'rnatiladi. Misol uchun Hyundai avtomobiliga 200 ming so'mga o'rnatsa bo'lar ekan. Ya'ni biz o'rnatib ko'rdik, xizmatini bildik, o'rtacha hisobda 200 ming so'm menimcha insofdan bo'lsa kerak. Endi o'zingizlarni jiyaningizlar bo'lsa yoki tanish ustingizlar bo'lsa, kelishasizlar, xudo xolisa, balkim tekinga ham o'rnatib berishligi mumkin. Yoki arzonroq o'rnatib berishadi. Endi bu yog'iga Cobalt avtomobilini ulab olamiz. Cobalt avtomobili yangi salondan chiqib, yaqin bir do'stimizani otalarini avtomobili edi. Yangi avtomobil xayrli bo'lsin. Alloh taolo faqatgina yaxshiligi haydab, yaxshiligiga xizmat qiladigan ulug'lardan bo'lishligini nasib qilishini tilab qolamiz. Bu nomerga setka, bu avtomobilni bamperiga setka o'rnatilgan. Setkani foydali jihatlari, avtomobillar radiatoriga katta-katta toshlar yoki boshqa narsalar daliliga chiqqaningizda ham kirib ketishligini oldini oladi, yoki har xil cho'plar, xaslar, samonlar kirib ketishligini ham oldini oladi. Endi nima desa bo'ladi, haqiqatdan shunaqa narsaga xizmat qiladigan vosita hisoblanadi. O'zi pad nomerli qo'yilgan, ya'ni plastmassasi o'zida bo'ladi, qolib quyilgan bo'ladi. Xo'p, bunaqa setkada taxminan emas, o'rtacha hisobda 30 ming 35 ming atrofida sotiladi bozorlarda. 15 santimetrlik kazirovka yopishtirilgan, tonirovka ko'zga quyosh tushmasligi uchun xizmat qiladigan narsa hisoblanadi. Xo'p, chexol qo'yilgan, chexolni yonlari, orqalari ko'jali, ya'ni ko'jali deganda arzonroq ko'ja bo'lsa ham foydasi bor, xullas. Oyoq-poyoq tegganda, yosh bolachalarni oyoq kiyimlari tegganda asabingiz buzilmasdan bemalol latta bilan artsanglar changi ketadi. Yosh bolani ham urishmasanglar ham bo'ladi. Orqasida narsa qo'yishligiga cho'nchakchalari bor, karmashkalari bor. Bunaqa chexollar o'rtacha hisobda bozorlarda 500 ming so'm atrofida sotiladi, 500 ming, 550 ming, 600 ming atrofida sotiladi. Sidenalarni yechib, yaxshilab taqib berishlik o'rtacha hisobda Toshkent shahrida 100 ming so'm hisoblanadi. Xo'p, keyin bu avtomobilni oyoq tegadigan tufli yoki boshqa libboy oyoq kiyim tegib qiriladigan joylari laminatsiya qilingan, ya'ni salafan bilan qoplangan. Paroklari yechib qilingan, yechib ichiga qayiltirilib, xudo xolisa sapa shoklari ham yechib seli butunlay qilingan. 7 deb polik o'rnatilgan. Laminatsiyani narxi o'rtacha hisobda jentri Cobalt avtomobillariga 250 ming so'mga shu paroklarni yechib xudo xolisa qilib beramiz. Xo'p, keyin 7 deb polik o'rnatilgan, dvoynoy, bu ham yaxshi poliklardan hisoblanadi. Hozir juda ham trendga chiqqan, avtomobil haydovchilariga juda ham yoqadigan, manzur kelayotgan, ya'ni yonlari ham yopu, supu bo'lganda, yomg'irli, qorli havolarda ham har qanaqa holatda chang, kir, suv, qorli mana shu o'rtada qoladi. Olib to'kib tashlasa ham bo'ladi. Boshqa poliklarda ham shunaqa. Bu endi savremeniy, zamonaviy uslubda ishlab chiqarilgan. Xitoydan keladi. Narxi o'rtacha hisobda 350 ming so'mdan 400 ming so'mgacha sotiladi. Keyin Cobalt avtomobilining knopkalari o'zi zavodskoy yonmaydigan bo'ladi. Bilsanglar, zajganani yoqqaningizda ham, gabaritni yoqqaningizda ham zavodskoy yonmaydi. Xo'p. Endi bu avtomobilni knopkalari hozir yonadigan qilingan. Hozir kalitini olib, mana
Xo'p. Kalitini olib samokka qo'yamiz. Kalitni bitta burasi mana. Hamma knopkalari yonadi. Ya'ni qorong'uda knopka qidirmaysiz. Knopka qidirmaysiz. Bagaj knopka o'rnatilgan, o'zi zavodskoy knopka ishlab chiqarilmagan, Cobalt avtomobilda nobodo avtomobil zavod bo'lib turgan bo'lsa ham yoki kalit joyiga tiqilgan holatda bo'lsa ham bagaj ochilmaydi. Shuning uchun bagaj ochilishligi uchun ustalar bagaj knopka o'ylab topishgan. Cobalt avtomobiliga nobodo bagaj knopka o'rnatilmasa, albatta kalitni zamokdan chiqaribgina bossangiz ochiladi. İki metre ketma-ket basılsa açıladı. Üstelik memnaka cahaya, o zaman püsto cahaya boladı. Üşet ki bagaj açıladı, yani knopke ornatısı boladı. Hop, Cobalt avtomobiliga bagaj knopkeni hazır ikundu 60 bin somge ornatı beramızı. Keseyle hıda halısı, hiç kanaka cahaya oyulmaydı. Yani taşkı taraftan hiç kanaka zarar yetmiydi. Ve memnaka cahaları giden teşvik koygenden kore. Şotu ki ornatken yakışır amanımca. Ha, bunaqa svetlarni yoqib berish, ya'ni knopkalarni oynani ko'tarib tushiradigan knopkalarni yonadigan qilib berishlik hozirgi kunda 100 ming so'm atrofida qilinadi. Lenovo video registratori o'rnatilgan. Sifatli video registratorlardan hisoblanadi. Orqani ko'rsatib turadigan, juda ham yaxshi xizmat qiladigan vosita hisoblanadi. Orqani shundoq xuddi o'zingiz ko'rgandek ko'rib turasiz kamera orqali. Orqaga zadni ko'rsangiz, orqani ko'rsatadi. Ograничительlari bor, ya'ni chiziqlari bor. 170 gradusni ko'rsatib beradigan holati bor. Mana uzoqroq, yaqinroq. Xullas, bu keyin sensor deyshidi, ko'pchiligiga ma'lum. Xo'p. O'zi umuman orqani ko'rsatib turadi. Bu zadni vid bo'lganligi uchun asosan faqatgina orqani ko'rsatib turadi. Oldini ham, orqani ham bir vaqtda zapis qilib ketadi videoga. Har qanday holat bo'lsa ko'rsangizlar bo'ladi, keyin yana sensorda boshqarsangizlar bo'ladi mana. Hop, buni misol to'g'irlab qo'ysa kamerasini qo'lda ham to'g'irlasa bo'ladi, sensorda ham to'g'irlasa bo'ladi. Mana bunday qilib, mana bunday qilib, mana tepaga pastga qilsangizlar to'g'irlanadi. Hop, biz mana bunday holatda qilib qo'yamiz. Hozir zapis qilyapti, hamma ishlayapti, fleshkalari bor. Bu video registrator o'rtacha hisobda 65 dollar bozorlarda sotiladi. Fleshkasi 7 dollar turadi. Cobalt avtomobiliga o'rnatib berishlik 70 ming so'mga o'rnatib beriladi. Keyin hozirgi kunda antiradarni qaysi biri yaxshi deb so'ragan odamlar ko'pchilik misol uchun Neonline bozorlarda qolmay qolsa, biz tavsiya qilamizki, Sochi degan Silvester Stone Sochi modeli bor. Bundaqa korobkada bo'ladi. Xudo xolasi juda ham sifatli antiradarlardan hisoblanadi. Bu adashmasam Rossiyadan kirib keladi O'zbekistonga. Rasmlarini ham qo'yib qo'yishdi. Mashalloh. Nexus 3 chiqqani hozir radarli. O'shani ham ushlaydi degan ma'noda Nexus 3 rasmlarini ham chiqazib O'zbekistonga jo'natishyapti. Bizani xalq o'sha radarlardan xavotir olishadi, o'shaning uchun to'g'ri-da endi ortiqcha chiqim kimga kerak. Xullas, mana shunaqa radarlarni o'rnatsanglar bo'ladi. Xo'p, sizlarni joyiga qo'yib qo'yamiz. Tayinovga kelganligimiz uchun biz o'rnatmasdan turgan edik. Hozir mana o'zini yopishadigan narsasini olib lipuchka qilganmiz. Do'xsaronni radar tushib ketmasligi uchun, yaxshi turishligi uchun shunaqa lipuchka qilib o'rnatsanglar, xudo xolasi antiradar turaveradi. Hop, salafanni hozir olmay turamiz. Otaxonni o'zlari oladilar, og'aynimizani otalari. Endi biz ham shu yosh kattalarni, do'stimizani otalarini ota deb hurmat qilishligi harakat qilamiz iloji boricha. Iloji boricha emas, o'zi qilishimiz kerak. Chunki hamma otalar farzandini o'ylaydi. Ana hop. Yonda endi bundan qilib bu yoqqa o'tib qo'ysak to'g'riroq bo'ladi. Hozir endi azgina sala bilan ish jarayonini bir to'la ko'rib olamiz. Xo'p, tepaga qo'yib qo'yamiz, xalaq qilmaydigan joyga. Sal pastroqqa qo'yamiz. Mana bu bundan pastga tushganda xalaq qilmasligi uchun. Bundan qilib qo'yib qo'yamiz.
Alhamdulillah. Har xil holatlarda ishlatsa bo'ladi. Hop. Uzoqga chiqqanda trassa rejimiga o'tkazsanglar o'zi ishlayveradi. Hop. Shaharda yurganingizda g'orat 1, shaharda endi g'orat 2 holati ham bor, g'orat 3 holati ham bor. Sinar degani obshi hammasi bittada ishlaydi degani. Universalni hisoblanadi. Trassada ham, unda ham, unda ham ishlayveradi. Xudo xolasi smartga qo'yib qo'yamiz. Antiradar GPS ishlaydi. GPS yo'q, ya'ni radarni qo'shsangiz, sirasi soatlari, boshqa narsalari xudo xolasi gavariyachi, ya'ni gapiradigan antiradar hisoblanadi. Hamma radarlarni xudo xolasi olib beradi. Trixnoshkani ham, uch oyoqlini ham, Nexus 3 ni ham xudo xolasi. Yana o'zimizni tekshirganimizdan keyin abzor qilishlikka harakat qilamiz keyinchalik. Xo'p, avtomobilga mana shunaqa ishlar qilinadi, zarur bo'lgan ishlarni hammasi qilinadi, xudo xolasi. Yangi avtomobillarni, yangi avtomobil olsanglar, kelsanglar xudo xolasi chiroyli qilib bitirib berishlikka harakat qilamiz. Barchaga e'tibor uchun rahmat. Comfort Tuning sahifasini kuzatishda davom eting. Avtomobilga qiziquvchi insonlar uchun, avtomobil haydovchi insonlar uchun foydali, qiziqarli videolar tayyorlashlikka harakat qilamiz. Keyin bu mashinani orqalab bo'yini tonirovka qilganmiz. Tonirovka Cobalt avtomobili 150 ming so'm va bagaj ochiladigan pruzina qo'yilgan. Bitta ochib ko'ringlar, bagajni knopkadan avvalinkan o'ng tarafida. Xo'p, o'zi avtomatik ko'tariladi. Bu ham qulay hisoblanadi. Ya'ni bozorlik qilganingizda, uyingizga ro'zg'or qilganingizda, qo'l zanit bo'lsa, band bo'lsa bemalol olib kelib, bagaj ochadigan knopkani 2 marta bossanglar o'zi ko'taradi. Shunaqa qilib, shunaqa gaplar. E'tibor uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Barchaga yaxshilikni tilab qolamiz.